Vodi saldosa kanala. Taqdim etadi. Puldan kelgancha arzon darvozalarni va sifatli ham tez ketadigan hamyonbop hamyonbop. Yangicha narxlarni e'tiboringizga havola etmasak bo'lmaydi. Qanaqa bo'lyapti yangi yilda 2021-yilda degan savollar tug'ilgan bo'lsa, javobni mana shu yerda olamiz. Hamyonbop deganimizning sifatini ko'rasizlar. Demak, 450 ming so'mdan olib ketaveringiz. O'rnatib beramiz. Ha, o'rnatib ham beramiz. O'rnatib beramiz. Baquvvat darvozalar kerak bizga deydiganlar mana sizlarga baquvvat. Xullas ana shu narsa tekinga. Bu endi xohlovchilar uchun. Xohlasangiz mana shu gul qo'yib beramiz. Xohlasangiz mana shu qalampir munchoqli unaqani fasonda qo'yib beriladi. 650 ming emas, 600 mingligan bor darvozani. Bir qavat lista bo'ladi, bir qavat. Vodiy savdosi kanaldan desalaring tekinga beradi. Bonuslar bor. Hali ketgan yo'q ha? Rolik yoqsa oldindan bitta-bittadan like'ni bosib qo'yinglar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Barchangizga aloqa afiyat. Bugun yana bir bora Xudo xohlasa Namangan shahariga kelib, Promsona hududiga Jahongir akamni zonachasiga keldik. Xudo xohlasa darvozalarni chiroyli qilib, e'tiboringizga havola etamiz. Qo'ldan kelgancha arzon darvozalarni va sifatli ham nima deydi, qo'l mehnatidan barpo bo'lgan ham listli darvozalarni e'tiboringizga havola etamiz. Rolik yoqsa oldindan bitta-bittadan like'ni bosib qo'yinglar. Sizlar so'ragan va izlagan mana shu darvozalarni e'tiboringizga havola etishga harakat qilamiz. Demak, e'tiboringiz markazida hozir siz ko'rayap turgan darvozangiz pechatli. Pechatli. Xitoy gullini O'zbekistonda ishlab chiqarilganligi. O'zimizda bosilganda bular. Aha. Eng yangi fasondagilardan desak bo'laradi. Yaxshi to'p turibdi bu yoq. Ham tez ketadigan, hamyonbop. Hamyonbop. Nechli saka bu? 1.3. 1.3-lis. Ancha chaqqalargacha bor unga qo'yilgan. Qirog'iga. Mana shuni yaqindan ko'rsatib qo'yamiz. Ha, mana bu darvozaga ko'proq unaqa qilishlik uchun, sifat berishlik uchun listli darvozani mana bu ko'rib turgan bo'lsanglar, mana bitta mana unaqalari bor. Anjonchasidagilari bor. Juda mana shu ham o'ziga yarasha bir chiroyli ko'rk bergan darvozaga qirog'lari mana bu Versace. Versace qo'yilgan. Keyin mana bunaqangi tumbasi bor. Tumbasi bor. Bu ham qalin ekan-a bu ham. Qalin, 1.3-lis. Xo'p. Qirg'oqlari 8-ga 8. Profil. Ha. Profil. Tagi shveller. Shveller. Profil qo'ymas, qo'yilmaganki, sababiki birorta og'irroq mashina yurganda bu mashina Xudo xolisa mana buni ezi pachon chiqarib qo'ymasligi uchun shveller qo'yilgan, mustahkamroq bo'lishligi uchun, Xudo xolisa sizlarga ko'proq xizmat qilishligi uchun mana shunaqa darvozalarni tayyor qilmoqdamiz. Demak, 6-ga 4, 8-ga 8 profil, buyog'i shveller, tumbasi bor, 1.3-lis, albatta devokraska, oldi orqa? Yo'q, orqa tomon prosto kraska. Oddiy kraskadan, xo'p. Mana shu turishi darvozamiz nechiga nechiyu, keyin nechi pulga tayyor bo'ldi? Kvadrat 450 ming tushadi, mana tumbalilarniki. Aha, 450 ming so'm. Mana Anjon chaspega hozir qo'shiladi. Ha. Safarimiz aytilgan. Xo'p, mashinamiz 5.5 millionga tushdi. Nechiga nechi? 3.5-ga 3.5. Demak, do'stlar, ko'rib turgan darvozangiz 450 ming so'mdan kvadrati 4.5 million so'mga tushgan. 5.5 million so'mga tushgan. Nechiga nechi? 3.40-ga 3.5. 3.40-ga 3.5 ekan. Zo'r. To'g'risi, shaxsan eng yoqqan darvozalardan biri bo'lgan mana shu darvoza menga yoqdi. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Navbatdagi darvozalarni e'tiboringizga havola etamiz. Mana bu yoqda ichkarida ustalar ishlayapti, ko'rib turibsizlar. Bu darvozalarimizni avval e'tiboringizga havola etgan bo'lishligimiz kerak. Endi yangicha narxlarni e'tiboringizga havola etmasak bo'lmaydi. Qanaqa bo'lyapti yangi yilda 2021-yilda degan savollar tug'ilgan bo'lsa, javobni mana shu yerda olamiz. Bilamiz. Bu ham arka yostiqli fason pechatli. Ha, 1.3-lis. 1.3-lis, balki anjon chaspaga qo'yilmagan. Hech qaysi qo'yilmagan. Vibra deylamizmi? Bunaqa ham yo'q. Oddiy. Devokraska albatta 6-ga 4, tagi shveller. Qirg'oqlari 6-ga 8, mana buni qo'yil 8-ga 8. 1.5-ni 1.5 deyladi. Yopganda zazor ko'rinmaydi. Qo'y tomonidan mana ko'rinmaydi. Shuni hisobga qo'yamiz bu narsani. Hamma darvozamizda bor. Bu ham kattaroq darvoza ekan. 3.90-ga 3.5-da bu. Bunimiz nechi pul deyapmiz aka? 5.5 million tushgan bu ham. Endi orqasi prosto, razmer kattadan hisobiga nergan qaragan tumbas yo'q. Narxsan ozroq chiqadi. Kvadrat 450 ming tushadi. Orqa tomoni prosto kraska bo'lgan holatda. Bo'lganda. Ha, agar orqasi ham devo qilib sepirsa 450 ming tushadi. 450 ming so'm. Xo'p.
Demek 5,5 milyon somga tayyor bo'lyapti. 390'ga. 3,5 bu geldi. 3,5. Bunu ozgincha narigindan ko'ra hajmi kattaroq. Lekin puli bir xil. Xo'p. Navbatdagi darvozamiz do'stlar. Mana bu darvozani ko'ringlar. Eng bir eng mustahkam darvoza kerak bizga. Sal haligi ichkarida dollarlar bor deydiganlar bo'lsa, mana shu darvozani tavsiya qilamiz. 2 qavatli. Mana bitlar 2 qavat. Mana shu 1 qavatlimi bu? Aynen şu darvozani 2 qavatlilarini ham ko'rsatganmiz, bor. Qilib beraveramiz. Xo'p. 1 qavatli. 1 qavatligisi ekan bu. Xo'p, lekiga 8 bu. 8 mi nechchi bu? 1.6 lik mi? 1.8 emas, 1.6 lik. Bu darvozada 1.6. Qaysi 1.8 qilaveriladi buni? Xohlovchilar uchun aynan shu fasonda 1.8 dan tayyorlab beraveramiz. Qo'l mehnatidan tayyorlangan. Xo'p. Bu ham kun 6 götür, 1.6 lik bo'lmay, 1.8 deyaralib, 1.8 lik qilamiz buni. Ha. Aslida 1.8 da qilamiz. Chiqarib beramiz 1.8 ligidan. Qilaveramiz. Yo'ni shvellar 12 li rossiyskiy qo'yilgan bunga. Eng baquvvatidan. Baquvvat, eng baquvvat. 12 li. Mana 4ga 6 i mana bular 1.5 ga 1.5. Qo'lni 1.5 1.5 o'g'lantirib chiqilgan. O'g'lasi vibra. Qanaqa desa qo'yaveramiz. Yana mana uni o'rniga buni qo'ymasdan gul ham qo'ysa bo'ladi. Mana shuni o'rniga. Mana bu turib turib, bu yoq bunaqa bo'lsa ham bo'ladi. Mana shunda gul chiqadi. Bu endi xohlovchilar uchun. Xohlasangiz mana shunga gul qo'yib beramiz. Xohlasangiz mana shu qalampir munchoqli unaqani fasonda qo'yib beriladi. Demak, 1.6 ekan bu. A, buni biz nech pul deyapmiz? Buni kvadrati 700 ming so'm tushadi shularniki. Kvadrati 700 ming so'mdan umumiy qirg'oqlarni aytib o'tdik, do'stlar. Eng mustahkam shveller, rossiyskiy shveller. Tagini ham rossiyskiy qilib beramiz, xudo xolasa. Mana bunaqangi chiroyli tugmalari bor. Buni biz pulini nech pul? 7 million 900 ming mashina turisi. Nechiga nechchi? 325ga 3,5 metr. 325ga 3,5 metr. Xo'p. Demak, mana mana bu yoqlarda ham darvozalar bor, xudo xolasa ko'rsatamiz, uzmay qo'yaveramiz. Do'stlar, mana Jahongir akam bozordagi eng hamyonbob, eng xalqchin ustalardan biri. Olasizlar, tekshirib ko'raveringlar qolgan blogerlar unaqalariga o'tib. Hamyonbob deganimizni isbotini ko'rasizlar. Demak, bu ham bir chiroyli ishlangan darvozalarimizdan biri. Xudo xolasa, hajmi birozgina kichiroq ekan. Zakaz bo'lganmi? Taxiyasi bor buni. Bormi? 390 ga 330 bo'lgan bu darvoza. 335 bo'lgan, 390. Ha, demak, umumiy turgani yo'q, lekin unaqasi bor. Ha, mayiz prostiklab qo'ydi, hozir buni Samarqandga Bulung'urga ketitgan darvoza bu. Bu kishi bitta mahallani ketdi. Aha. 1.3 li bo'lgan. 1.3. 6ga 4. Va u narigi ko'rsatganimizga o'xshagan gulligidan ekan bu. O'zbekistonda chiqarilgan. Ha, o'zimizda faqat navro kamar gul qo'shimcha qilingan unga. Qo'shimchasi narigingga. Ya, bunda bor. Bunda? Ha, unda tumba qo'yilgan unda. Ha, ha, bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Buni oldi orqasi devo bo'lganda bularni. Ha, oldi orqasi devo kirasi. Devo bo'lganda orqasini ko'rsatamiz. Xo'p. Keyin mana bular ham tushgan ekan, ikkita Versace. İki tomonga chunki uni ko'z toratirib qo'yamiz da, katta qo'ysa lambillab ham qoladi, keyin o'ynab qoladi-da. Nima qancha toratilgan sari xizmat yaxshi bo'lib boradi-da. Baquvvat bo'ladi, deng? Baquvvat bo'ladi. Chunki ham bitta menaga qo'shimcha profil ham qo'shiladi, yana bitta. 6 g'o'r, ya'ni tortiladi. Bu oddiy kalitkasi. Endi aka bitta savol. Mana xo'p. Oldi ham, orqasi ham devokraska bo'libdi bu. Qirg'oqlar shveller bo'ladi? Yo'q. 8 8 tegish. Profil tegish. Tegini o'zi shveller, tepasi nima bo'ladi? Profil bo'ladi. Chunki u yoqqa unaqa bo'lmaydi-ku. Tepa tomonniki. Ha, bo'ldi, xo'p. Oldi orqa devokraska bo'libdi, bu necha pul bo'lyapti? 450 ming kvadrati. Lekin narx o'shirmadi. Oldingi safar haliga ham atto narx o'shirmadi. O'zaro o'shirmadi, lekin temir narxi ko'tarilibdi. Kundan-kun. Do'stlar, dollar oshdi, dollar oshdi. Xo'p, temir oshdi, lekin darvoza narxi tushdi. Devoramiz. Lekin o'sha joyida turibdi. Qimmat bo'lgani yo'q. Har qalay qimmat qilganimiz yo'q. Bo'ldi, xo'p. Demak, bu qanchadan? 450 ming kvadrat. Oldi orqa devokraska 450 ming so'm. Orqasiniki ham mana. Ko'rsatib qo'yamiz mana shu. Oldiga lak sepilgan, orqasiga sepilmagan. Lekin devokraska. Bu xizmati bitta unaqa bo'ladi. Mativer sepilgan xolos. Bo'ldi, tushunarli. Agar jang xohlovchilar bo'lsa, lakam sepib beraveramiz agar. Xohlovchilar bo'lsa. Ha.
Pulu bir xil bo'ladi. Navbatdagi darvozani ko'rsatamiz Jahongir akamiz kelguniga qadar. Bu ham hozirgi darvozamiz o'zi faqat guli fason boshqacha ekan xolos. Bu ham oldi orqa devokraska. Devokraska bu. Buni ham Samarqandga chiqarib yuboryapti, xudo xolos. Bitta mahalla, ikkitasi Bulung'urga, Samarqandga. Bo'ladi. O'shani yonmay olmadi. Buni agar do'stlar esingizda bo'lsa, bu adashmasam aprelda yo may oyida chiqarganimizni eng chiroyli fasonlardan deganmiz. Hozir mana unaqalarimiz ko'p vaqt o'tib mana shunaqa fasonlar ko'payib ketyapti. Tanlash huquqi sizlarda ko'proq bo'ladi. Xohlasa ham arzonlarini e'tiboringizga havola etmoqdamiz. Bunimiz ham bruch ekan-a? Bruch 6x4. Qirg'oqlari profil bo'lyapti, tagi shvellar bo'lyapti, oldi orqa devokraska. Bunimiz ham narxi 450 000 so'mdan tushadi. Hozir bu O'zbekiston bo'ylab dostavka bepul bo'ladi. Asosiysi O'zbekiston bo'ylab dostavka bepul. Telefon qilinglar, akam raqamlarini aşırı videonu ostida ko'rasizlar, telefon qilsanglar akamning raqamlariga, xohlasa arzon qilib beradi. Vodiy savdosi kanaldan desalaring, tekinga beradi. Bonusimiz bor. Bonuslar bor. Hali ketgan yo'q-a? Yo'q, turibdi, hali bo'lgan. Tekinga beradi. Nima tekinga deydigan bo'lsanglar, unaqa bundoq qo'lchasi bor. Avtomatik yopiladigan pult deyiladi biz tilda, sodda qilib aytilganda. Xullas, ana shu narsa tekinga. Xudo xolasa. 450 ming so'mdan olib ketaveringlar. O'rnat beramiz. Ha, o'rnatib ham beramiz. O'rnat beramiz o'zbek. Qo'llari, qo'llari. O'rnat qo'y, yonda olib, yonda olib. Seni bo'tacha. Davo do'stim. Jahongir aka, bu darvozamiz qayerga ketyapti? Uchqo'rg'onga. O'zimiz Namangan, Uchqo'rg'on tumani. Haqlobod tomonga. Haqlobod tomonga. Ko'pchilik Haqlobod yaxshilardi, ana shu tomonga ketilyapti mana. Darvoza xudo xolasa. Yana bitta darvozani zo'ridan kerak deganlar, mana e'tiboringizga havola etgan darvozamizni olib ketishyapti xudo xolasa. Nasib qilsin. Xonadonida xudo xolasa ko'p yillarga chiroyli bo'lib, bezak bo'lib, himoyaviy zashtaviy holatini himoya qilib tursin. Sog' bo'linglar do'stlar. Do'stlar, mana e'tiboringizga havola etadigan navbatdagi darvozamizni ko'rsatamiz. Baqvat darvozalar kerak bizga deydiganlar mana sizlarga baqvatlaridan. Bruce 8 ovozni ko'ringlar mana yaqinroqdan ko'rsatamiz. Versace, Vibra, Vibra. Versace shu aralashtirib o'rnini. Anjon chaspoq o'rnida bunda dil qo'llar baqa, ha, Anjon chaspoq. Qirg'og'iga Anjon Chasbek bu tomoni Vibra. 6x4 profil qo'yilgan, ko'rib turganingizdek, Bruce 8, bir qavat, ikki qavat. Bir qavat. Bir qavatli. Mana ovozi yo'q hisobda. Mana o'shug'i mashq tomoni 8x4 qo'yilgan. Qirg'og'i. Baqvatroq bo'lishi uchun. Ko'proq xizmat qilishi uchun. Ha. 8x4 qo'yilgan. Buni arkani kesilmagan. Aha. O'lingan. Unaqasi yo'q-ni? Ha. Kesilmagan. Kesilmagan, unaqa chiqmaydi. Bo'ldi. Mana mana bularni ko'ringlar, mana ustiga mana bir boshqacha bir chiroyli ko'rk beribdi mana bu narsa. Gul qo'yilgan darvozaga. Mana bu ana Versace palasta. Ha. O'rtasiga ochiladigan joylari. Center zam bo'ladi bu, hozir orqasida. Bu mashinadagi center zam bo'lsa mana. Pasportdan bo'lsa, pasport bitiladi. Ha. Hozir mana bu darvozani orqa tomoni qanaqa bo'lar ekan deydigan bo'lsanglar, mana bir qavat dedik, mana ko'ringlar mana do'stlar. Mana. Hozirgi darvozamizning orqa tomoni mana. Bu ham oldi orqa devokraska. Devokraska. Tayyor. Bunda oldi orqa devoz etamiz 18 listikida. Chunki yerga qimmat darvozada. Ha, shuning uchun buni Alloh qilsa devoz etamiz. Devo bo'ladi mana. Ko'ringlar, bittaligi mana bunaqa mana bunaqa bu palasi bo'lib, bunaqa bo'ladigan joylar yo'q, sifatli. Ishimizga xudo xolasa javob. Ham arzon, ham sifatli. Bu ham kesik modellab qo'yganmiz, buni taxiyasi. Ha? Mana bu. Ha, bu taxiyasi. Mana. Sirdaryoga Bayevutga ketdik, 3-chi bo'limga. Aha. Bayevut 3-chi bo'limga ketdik. Bu shuni hisobga fokopkaga tayyor qilib qo'ydi-da. Hozir aka, buni kvadrati necha pulda bo'lyapti? Bu 8 ekan. Alloh orqa deb o'tiradi. 650 ming so'mda bir qavatligi. Bir qavatligi ikkita yo'ni tegish shvellar bo'ladi, bular. Chunki 18 listik shvellar qo'yilgan so'ymadi yo'niga. Ha. Ko'rsatamiz shvellarni. 18 listik ikkita yo'ni tegish shvellar bo'ladi. Shu holatda 650 ming so'mdan tushadi. Nechiga necha bo'lsin? Bu darvozamiz 330 ga 340.
Ne için böyle çıkıyor? 7.300.000 7.300.000 som ya. Bru 7, bru 8 listeki darvozamız. Oldu orka devo kraska bol yaptı da. Ha şu darvozamız 7.000.000 som çıkıyor. 7.300.000 som. 300.000 som ya. Dostlar. Bizi işimiz, Jahongir akamning işi, qo'lda ustunada olib sizlarga olib sotarlik qilmayotganligini bilishlaring uchun sexni o'zidan olyapmiz. Bozorga chiqmadik. Hamyon bobroq deganliklarimizga mana isbotini ko'rib turibsizlar. Yarim tayyor holatdagi darvozamiz. Bu aka nechi bu? 18 ming list. 18 list. 18 list qo'ygan bo'ladi. Aha. Endi buni bitta narsasi boshqa darvozani ko'ramiz. Shanni tomon 8 metr qo'yilgan. Aha. Bunda 4 tomoni 8 götür bugün. 4 tomoni qonotniki 8 götür. İçi 6 götür ketdi. Aha. İçi 6 götür. Ama rankalar 8 götür da. Versatilla hamma joylariga vibra. Vibralar unaqa bo'lib aylanib o'tdi. Aylanadi ha. Endi buni dira qilib o'lish qoldi buni. Ha. Biz buni tayyorlantirganda mi? Tayyor holatini ham agar nima bo'lsa, Jahongir akam rasm menga jo'natadi. Aynan mana shu joylarda hozir ko'rilyapti turgan bo'ladi tayyor holatini ham. Xudo xolasa. Bulimiz qancha bo'ladi shunda? Chunki mana bu qirg'oqlar 8 ga 8 ko'proq ekan. Biz 750 ming chiqadi bulaniki. Bu keskin arka fosonda emas, ha. 750 ming mash doroz 370 ga 370. 10 millionga to'xtibdi. 370 ga 370 bir qavatligi 10 million so'mga bitiyapti. Bitiyapti. 8 ga to'r ramka bo'lgan holatda. Bo'ldi. Navbatdagi darvoza, hurmatli obunachilar, ko'ringlar. Ustamiz mana ishlayapti turgan jarayonni ham ko'rib turibsizlar. Bu ham bir bitsa, bir boshqacha bir darvoza bo'lar ekan, betakror. Qalampir fason, duppli qalampirlar bozorda ham ko'rsatilgan oldi. Birinchi videolarimizda shedan tayyorlantirib ko'rsatilgandi. Aha. Shifokorlardan chiqazdikan, duppli fason qalampir. Ha. Onlarda bitti bir kir çıkıladı. Ha ha. Koyuladı. Ha. Allah da Allah. Kir çıkıladı. Ya ama şu anda tamamen 8 tur koyuluyor. Ne kadar? Hangi sıra? Ha. Ne çi bu? Bir 8 mi? Bir 8 2 kavat bu. 2 kavatlı gibi. 2 kavatlı bu. Hani orkası hem şimdi doğru buladı. Ona kadar kirgen bu mu? Yok yok bu ama tek buladı. Orkası ortası stikla vatalın sonu kılınga bile. Ovas çıkarmasın. Çıkarmasın. Çok koyuluyor stikla vatalın sonu. Bana stikla vatalın. Ko'rsatdik, ovoz chiqmasligi uchun staklava deyilyapti mana. Mana bu narsa, bu qichitadiganmi hali? Yo'q, qichitmaydi bunisi. Qichitmaydi, lekin shunaqa so'nadi, ha. Shunga yo'qotadi. Ha. Ovoz yo'qotadi, mashina qo'yilib qoladi. O'rtasiga. Ha. Parkovka ham bor-da. Aha. Mana yo'llari, mana mashinaga shvellar bo'lgan. Mana bunda. Ha. Mana. Xo'p, mana darvozaning holatini ko'rib turibsizlar va shvellarlar mana ko'rib turibsizlar bu yoqda. Darvoza tayyor bo'layotgan jarayoni. Xullas, do'stlar, xohlovchilar, darvoza o'rnataman, menga ham hamyonbob bo'lsin, ham mana arzon bo'lsin, ham sifatli bo'lsin deganlar. Ham mana xonadonimga bir pulga kelib o'rnatib ketdi, o'rnatilsin deydiganlar bo'lsa, mana sizlarga aynan sizlar so'ragan darvoza. Xohlang, tashqarida turgan unaqali pechatli darvoza oling, xohlovchilar, qo'l mehnatidan barpo bo'lgan o'ta baquvvat bo'lgan darvozalar mana ko'rib turibsizlar. 2 qavat ham. Mana shuni xohlasalaring, yo'qdan xohlasalaring, bu yo'qdan. Jahongir akam raqamiga telefon qilaveringlar. Arzon bo'lyapti, olib ketaverasizlar. Uyingizda kutib olaverasiz deyliga. Olib ketaverasizlar siz. Jahongir aka bu 2 qavat ekan. 2 qavat ekan. Ham qirg'oqlari mana bunaqa shum qo'yilyapti, shum ovoz chiqmasligi uchun unaqalar qo'yilyapti. Qo'yilyapti. Hamma sentr zamba kitivni tagi shvellar 12 lir rossiyskiy chiqqan ularniki. Aha. Shunda nech pul bo'lyapti bu? 11,5 millionga tushdi. 330 ga 3,5 metrli darvoza. 330 ga 3,5. Ha, 11,5 million tushdi. 750 ming so'mdanmi? Yo, 1 milliondan tushdi bularniki. 1 million. Ha. Bular qo'l mehnati ko'proq bilan ozgina. Ha. Chunki mana ham dupplilari, ham unaqalar qo'yilyapti ovoz chiqmasligi uchun. Mehnatini endi mehnatiga yarasha narsa. Shunaqa. Endi masalaligi shu 650 ming emas, 600 ming ham bor darvozani. 18 lista bo'ladi, bir qavat. Qo'l mehnati kamroq bo'lsa 600 ming tushadi. Ha, yana ham arzonlashadi. Yana ham arzonlashadi. Qo'l mehnatiga qarab, material ketishiga qarab bular. Xohlovchilar uchun mana do'stlar, ko'rdinglar, sizlarga
bir yangicha fazondagi, yangi narxlardagi darvozalarni mana bu kamroq kalga olishliklaring uchun e'tiboringizga havola etdik. Narxlar ko'tarilgan, hamma narsada narxlar ko'tarilgan, lekin bu darvozalar narx o'sha joyda qatib turibdi. Qimmat qilingani yo'q. Shuning uchun ham ekrandagi raqamlarga murojaat qilinglar. Jahongir akam o'zi oladi, Jahongir akam bo'lmasa yana o'zi oladi. Shuning uchun akamga telefon qilsanglar. Xudo xolisa, qaysi viloyatda bo'lishingizdan qat'iy nazar, agar chet elda ko'rayap turgan bo'lsalaring, chet elda ham e'tiboringizga havola etib, xudo xolisa, sizlarning xonadonlaringizga olib boriladi. Chet elda bo'lsangiz, chegaragacha, O'zbekistonda bo'lsangiz, O'zbekistonning hududida bepul olib borib o'rnatib beriladi. Joyi o'lchaban olamiz, o'zimiz borib, o'zlari borib o'lchab kelishadi. O'rnatib, sunaka qo'yamiz, bo'ldi. Vodiy Savdosi kanali obunachilariga barchaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bizni uzoq ketmang va akamga murojaat qilib, xudo xolisa yaxshi darvozalarni e'tiboringizga havola etdik. Xonadoningizga o'rnatishingizni tavsiya etamiz. Barchaga omad, sog' bo'linglar.